Bugün hörmətli abunəçilər, kanalımızı müqtizat abartgən siz, bizim müqlislərimiz kanalımızı yayın girgən bu seylə abunə bulutunu unutmayılar, like başlayan unutmayılar. Hazır sizlər yemeyə özümüzü mərəbun deyik. Cüdəyəm acayib kaşbolarımızı görsatmaq cəmən qarilər. Ali Sumbilan Viola'ya gülgən bunda. Bu Viola gülümüzü köpçülü bilədi, üyləri də bar. Rəsiyədə bir illik bu səyəm, ləkin Uzbekistanda o köp illik gül xısaplanadı. Mana qarasizlar juda ham chiroyli ochilgan, kirganingizda rang-barang bo'lib turibdi. Mana tbilisamizga kirsangiz sразу hidi nima deydi? Ali sumdi, mana bu gulimiz. Mana hidi asalni hidiga o'xshaydi. Bu joyda hozir Ali sum va mana labelya gulimiz, mana labelya. Bular ham ampilni hisoblanadi. Kashpog'ga eksangiz ham bo'ladi, yerga eksangiz ham bo'ladi. Ali sum ham agar bu yil eksangiz, keyingi yilga o'zi yana chiqib chiqaveradi urug'laridan. Keyin mana kompozitsiyalarimiz bular Misol uchun mana petuniya ekilgan, ageratum, pelargoniya va bidens guli ekilgan mana. Bitta garshoqda bizda bunaqa nimalarimiz juda ham ko'p. Ko'rib turganingizlardek, mana bu petuniya mahrovaya, bu gipsofila, verbena va kalibrahiya ekilgan. Ko'rib turganingizlardek, keyingisi mana gvozdika, labelya, bidens va yana petuniya. Xuddi mana shunday qilib kompozitsiyalarimiz juda ham ko'p. Har xil. Bular endi ochilyapti. Unchalik ochilgani yo'q. Shuning uchun hozircha chiroyli ko'rinmayapti. Lekin ochilib kelsa ular juda ham boshqacha bo'ladi. Bu bidenslar limonli svetda gullashadi. Mana bunday svetlari ham bor, oq sariq sortlari ham bor, oppoqlari ham bor, sutera bilan ekilganlari ham bor. Ko'rib turganingizlardek mana, lekin viola guli juda ham katta ochilgan va krupnositkovisi va nima deydi, juda ham yorqi svet berib turadi, har xil svetlaridan bor. Ko'rib turganingizlardek mana hozir sizlarga shuni ko'rsatgim keldi, ilindim. Bu nima chiroyliligidan. Hozir mana bu joyda mana violani faqat bir o'zi kasetada. Bu joyda 6 shtuk kasetasida aytganimdek mana. Bu mana 6 ta shtugi kasetada ko'rib turganingizlardek, lekin juda ham chiroyli. Mana. Hozir petuniyalarni ham ko'rsataman. Ular ham juda ham ochilib ketishgan. Har xillari bor, mahroviy sortlari bor, boshqa sortlari bor. Bu joyda maydasi bor edi, nimani violani u tugab qoldi. Mana petuniyalarda har xillari, mahroviylari, prostoy sortlari, har xillaridan. Ko'rib turganingizlardek mana petuniyalarimiz ham juda ham nima ochildi. Bu ampelni sortimiz, ya'ni kashpoga keladi. Kashpoga eksangiz, tepaga osib qo'yadigan garshokka eksangiz, ular pastga osilib o'sadigan gullar. Bularni hammasi mana. Mana bunisi bu yil yangi kelgan sortimizdan biri, yana bir xili ham bor, shunga o'xshaydi, lekin u ham juda ham chiroyli, mana ko'rib turganingizlardek. Bular mana mahroviylari, bu ham ampelni mahrovi faqat. Kashpog'ga eksangiz, mana shunday ochilib, chiroyli bo'lib ochilib turadi. Hozir mana bu garshogini oladigan bo'lsam, mana. Bu bitta garshog'i shunday ochilyapti. Lekin juda ham ko'p gullarimiz, har xil gullarimiz bor. Tagetslar ham juda ham ochilgan, xudo xohlasa, vaqtim bo'lsa, ularni ham sizlarga ko'rsataman. Hurmatli obunachilar, so'ragan videolaringizni chiqara olmasam, mendan xafa bo'lmanglar. Xudo xohlasa, ilojimiz boricha, vaqtimiz bo'lganida chiqarib berishga harakat qilaman. Xudo xohlasa. Mana bular ham petuniyalar. Mana bunisi yangi keldi. Sparkling. Red deb nomlanadi. Unaqacha chiroyli emas ekan. Nima deydi? Ko'rib turganingizlardek o'zini dog'lari bilan. Mana o'shandan juda ham ko'p. Biz chirinkasini zakaz qilgandik, keyin ularni yana biz ko'paytirib oldik. Ya'ni ko'chatlarni zakaz qilgandik, ko'chatlardan mana shuncha qilib ko'paytirib oldik. Biz buni yanvar oyida zakaz qilgandik. Shu mahalgacha mana shuncha ko'paytirdik. Biz har bir sortdan 50 donadan zakaz qilgandik. Mana bu sortimiz ham mana aytganimdek yangisi, ko'rib turganingizlardek mana. Juda ham chiroyli ochiladi. Buni ham bir marta ekadigan bo'lsangiz, keyin urug'ini olib olsangiz bo'laveradi. Undan keyin o'zingiz har yili ekib, gullatsangiz bo'laveradigan nimalardan. Menga mana shu sorti yoqdi. Juda ham chiroyli ko'rib turar ekan. Nima deydi? Xuddi iskusuniy gulga o'xshar ekan.
Mana sizlarga o'zimizni gullarimizni ko'rsatdim. Ha, juda ham chiroyli. Mana shuncha 13-14 yil, pashta 15 yil bo'lyapti shu joyda ishlaganimga, lekin shunday chiroyli gullarni ko'rsam, baribir bag'ri dilim ochilib ketadi, yashnab ketadi, qandaydir xursand bo'lib ketaman. Shuncha yilda, lekin bu gullar nima deydi? Bizni nima medamizga tegmagan. Medamizga tegmagan. Shuning uchun ham gullarni ko'rsam, chiroyli ochilganini ko'rsam, baribir ham boshqacha bo'lib ketaveramiz. Endi nima deydi, hali guli kamroqlar ko'rsa, mendan ham nima xursand bo'lib ketsa kerak deb o'yladim. Shuning uchun sizlarga shu go'zallikni ulashgim keldi, hurmatli obunachilar. Savollaringizga Xudo xohlasa albatta bir kun javob beramiz. Sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar.